O'quvchilarni tinchlantirishda baqirish yordam beradimi? Yo'q. Ota-onalar darsda ishtirok etsa bo'ladimi? Ha, juda yaxshi natija beradi. O'quvchilarni a'lochi yoki bezoriga ajratsa bo'ladimi? Hech qachon. Kitobsiz dars o'tsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. O'quvchilar o'z sinfxonasini tozalashi kerakmi? Juda ham muhim bu narsa. Talabalar har bir darsda konspekt qilishi shartmi? Yo'q, shart emas. Baho uchun referat muhimmi? Yo'q. Umuman samarasiz. O'quvchilarni chiroyli yozishi muhimmi? Hozirgi paytda bu muhim darajadagi masala emas. Chunki hozir 21 asrda elektronlashtirish asri va juda ko'p davlatlarda hozir o'quvchilarni fikrini yozma bayon etishda kompyuterlardan foydalanish ommalashgan. Shuning uchun hozirgi paytda kaligrafik, ya'ni chiroyli yozish masalasi yuqori darajadagi masalalardan biri emas va u hozirda juda muhim bo'lmagan masalalarga o'tib qolgan pedagogik jarayonda. Shuning uchun o'quvchilarni juda ham chiroyli yozish ularni bilimini oshirishiga yoki ularni fikrini mustaqil bayon eta olishdagi darajasini ancha yo'qotgan. O'quvchilarni har darsda rag'batlantirish kerakmi? Juda ham muhim. Ha. O'quvchining har bir xatosini aytib turish kerakmi? Har doim ham emas. O'qituvchi har bir o'quvchining ismini bilish shartmi? Ha, bu juda ham muhim. Universitetda ustozlar talabaning familiyasi bilan chaqirish kerakmi yoki ismi bilan? Ismi bilan. O'quvchi har bir fanni zo'r o'zlashtirish shartmi? Yo'q. O'qituvchi sinf xonasi bo'lmasa ham dars o'tsa bo'ladimi? Bo'ladi. O'quvchilarning doskaga chiqishi nutqini rivojlanishiga yordam beradimi? Ha, albatta. A'lochi o'quvchi har doim ham zo'r natijaga erishadimi? Bilasizmi, tajribada hamma a'lochi o'quvchilar ham zo'r natija ko'rsatmagan, lekin tajribamizda yaxshi o'qimagan o'quvchilarimiz ham zo'r natijani ko'rsatganlar bor. Shuning uchun buni bir aksioma etib aytolmaymiz.